Mana, ko'rib turganinglardek, Koinot Kavsari sanatoriyasida, dam olish maskanida mana bugun 10-kun, alhamdulillah, dam olyapmiz. Shunaqa shu sanatoriyani chiroyliligi, ozodaligi, muolajalarni shifobaxshligi, o'sha oltin gugurt suvlarini shifobaxshligi judayam yoqdi. Bu yoqqa judayam yomon holatda kelgan edim. Ancha kayfiyatim chatoq, shunaqa holatda kelgandim. Kun issiqligigami, Toshkentda, bilmadim, lekin bu yoqqa kelgandan keyin 2 kun ichida shunaqa o'zgardim. Muolajalariga ham gap yo'q. Buni qurib, mana shuni boshqarayotgan insonlarga ham katta rahmatimni aytaman. Og'riyotgan oyoqlarimiz ham og'rimay qoldi. Muolaja qilayotgan qizlarimizga rahmat aytaman. Haqiqatdan ham bu yerda hech qanaqa yolg'on yoki biror narsa yo'q ekan. Man Instagram orqali keldim. Kelganimdan va ketkazgan pullarimdan judayam minnatdorman. Bu yerda boshqaruvchilariga ham, qabulxonadagilariga ham, osh ovqatlariga ham, bu yerdagi xizmatga ham, xonalarni tozaligiga ham, bu yerdagi farrosh qizlarimizga ham, hammaligiga kattadan katta minnatdorchiligimni bildiraman. Hammaga tavsiya qilaman.